Yo'l chekkasida katta dam oladigan joy bor ekan. Hech kim yo'q. Suv chekkasi mana. Yomg'ir quyapti. Shamol bor. Va tog'i tepalari yomg'irdan ko'rinmayapti ham. Oho. Shundoq ko'ryapman yomg'irni anitda. Qanaqa ko'rsatsam bo'larkan sizlarga? Yomg'ir ko'rinyapti. Ливень bo'lyapti, ливень. Yomg'ir bu yoqdan uryapti deb mashina ichiga tushyapti. Yoqaman oynani. Yomg'ir sog'inib ketgandim o'zi. Zo'r bo'lyapti yog'ayotgan.